video O'zbekistondagi barcha jigarlarni nomidan ana kurukdagi xotin quliga bag'ishlanadi. Haligi katta yoshga desangiz, shat kurukdan o'zini cholib turib, jigarlar, ishim chiqib qoldi deb turib, xotinining yoniga ketaveradigan xotin quli bor-ku. O'shanga videoni tashlab qo'yinglar, qo'rqmasanglar. Yigitni guli, xotinni quli. Blatnoy qilgan dadasini puli. Yechintirvor, cho'lga qo'yvor. Ana shunda bilinar o'g'il bola. Yechintirvor, cho'lga qo'yvor. Ana shunda bilinar erkak bola. Yigitni guli, xotinini quli. Blatnoy qilgan dadasini puli. Yechintirvor, cho'lga qo'yvor. Ana shunda bilinar o'g'il bola. Yechintirvor, cho'lga qo'yvor. Ana shunda bilinar o'g'il bola. Karvon o'tadi, manzil yetadi. Lek ortingdan urayverarkan kuchi. Hayot shunaqa, vijdon bir chaqa. Ortingdan urayverarkan kuchi. Hayot shunaqa, jigarlar bir chaqa. Lek ortingdan urayverarkan kuchi. Jo'natamiz, jo'natamiz.